Asirlar haqida muzokara. So'ngra asirlar to'g'risida so'z boshlandi. Rasululloh bu haqda sahobalarga maslahat qildilar. Anda Hazrati Umar aytdi: "Ya Rasululloh, bular sizni yolg'onchi qilishdi. O'zingizga va ham sizga iymon keltirguvchilarga qilmagan yomonliklari qolmadi. Oxirida o'z vatanimizdan qochib chiqmoqqa majbur bo'ldik. Ustimizga qo'shin tortib kelib, o'zlari urush qildilar. Endigi mening maslahatim shuki, bularni qatl-am qilaylik. Barini qo'ymay o'ldiraylik. Bular ichida mening tuqqan qarindoshlarim bo'lsa, buyuring, ularni men o'ldiray. Hamzaning yaqinlarini Hamzaga, Alining yaqinlarini Aliga topshiring. O'ldirsinlar. Boshqalari ham shundoq qilsinlar. Bular kufr boshliqlari, buzuqlar, beklar, erurlar. Bularni tirik qoldirmagaymiz. So'ngra boshimizga balo bo'lur," dedi. Ansor sahobalardan Sa'd ibn Muaz, Abdulloh ibn Ravoha shu fikrga qo'shildilar. Anda Abu Bakr Siddiq: "Yo Rasululloh, bu asirlar bo'lsa, o'z urug' aymoqlarimizdir. Alloh taolo sizga zafar berdi. Biz ularni yengib asir oldik. Endi bularni o'ldirmog'imizdan tirik qoldirmog'imiz yaxshiroqdir. Jon boshiga mol kesib, bulardan fidya olaylik. Bu ishimiz ersa, kelargi kunlarda biz uchun kuch-quvvat bo'lg'usidir. Balki asirlar o'limdan qolsalar, so'nggi kunlarda ajab emas kim hidoyat topgaylar. Bu chog'da sizga kuchli yordamchi bo'lgaylar," dedi. Shundoq bo'lib, bir-biriga qarshi bo'lgan ikki fikr o'rtaga tashlandi. Anda Rasululloh aytdilar: "Alloh taolo birovning ko'nglini yumshoq yaratur. Andoq kishining ko'ngli sutdek oq, qaymoqdek yumshoq bo'lur. Yana birovning ko'nglini toshdan ham qattiqroq qilur. Ey Abu Bakr, sen o'tgan payg'ambarlardan Ibrohim Halilullohdek ko'ngling yumshoqdir." Ula aytmish erdi: "فَمَنْ تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ" Ma'nosi: "Har kim menga itoat qilur ersa, ul kimsa mendin bo'lur. Agar menga bo'yin sunmasdan qarshilik qilur bo'lsa, ul chog'da g'ofursan, rahimdursan" demakdir. Ya'ni unga g'azab qilmasdan yozuqlarni yopib, yana rahmat qilur ersang, erklik dursan," dedi. Ibrohim alayhissalomning bu aytgan so'zlariga qaralsa, o'zotning ko'ngli yumshoqligi, rahmdilligi ma'lum bo'lur. Chunki o'ziga iymon keltirmay qarshilik qilguvchi kishilarga ham yomonlikni ravo ko'rmadilar. Balki yozuqlarni, ya'ni qilmishlarini kechirmoqni Allohdan so'radilar. So'ngra Hazrat Umarga qarab: "Ey Umar, sening bu aytgan so'zing Nuh payg'ambar aytgan so'zidek turur." U aytmish erdi: "Robbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara." Ya'ni: "Ey Rabbim, yer uzra kofirlardan hech kishini qo'ymay halok qil." Bu so'zlardan so'ngra Rasululloh uylarga kirib ketdilar. Maslahat berguvchilarning so'zlarini anglab, hech birini rad qilmadilar. Har ikki fikrni to'g'ri topgan bo'lsalar ham, lekin Hazrat Abu Bakr fikriga ko'ngillari moyil bo'ldi. So'ngra sahobalarga qarab: "Sizlarda faqirlik, kambag'allik bordir. Har kishi o'z asirini yaxshi saqlasin. Alardan fidya mol olib, so'ngra bo'shatgaymiz," dedilar. Bu so'z Qurayshga anglandi. Alar aytdilar: "Biz bu ishga shoshqinlik bilan kirishmaylik. Agar asirlarni qaytarish uchun fidya mollarni ildam yuborur bo'lsak, Muhammad bundan oziqlanib, bizdan ortiqcha mol so'rar. O'lim ustiga yana mol berib, tovon to'lamak biz uchun oxirdir." Shu so'z bilan bu ishni kechiktirmoqchi bo'ldilar. Shundoq bo'lsa ham mushriklardan Muttalib degan kishi bu so'zga quloq solmay yashirincha Madinaga keldi. Buning otasi Abu Vadoh asir tushganlardan edi. 4000 tanga tovon to'lab otasini ajratib oldi.
Buni ko'rib, Quraysh xalqi asirlar uchun orqama-orqa fidya mollarni yuborishga kirishdilar. 4000 tangadan 1000 tangagacha tovon tushgan edi. Buni to'lashga kuchi yetmagan kishi, agar o'qish yozishni yaxshi bilur bo'lsa, Madina bolalardan 10 bolaga o'qish yozishni o'rgatmoq sharti ila ozod qilindi. Yana asirlardan Abu Sufyon o'g'li Amr, otasi Abu Sufyondan fidya molini yuborishni talab qildi. Otasi mol yuborishga rozi bo'lmay, Muhammadni bolamga va molimga nechuk ega qilurman? Qo'yinglar, tilaganicha bolamni qo'lida saqlasin, deb fidya molini yubormadi. Shu orada Sa'd ibn Numon degan sahoba umra ibodatini qilmoq uchun Makkaga kelgan edi. Abu Sufyon bundan xabar topib qolib, uni ushlab oldi. O'g'lim Amrni Muhammad ozod qilmas ersa, men buni qo'ymasman, deb qamoq qoldi. Bu voqea Madinaga eshitilgandan so'ngra Sa'dning qavm va qarindoshlari bo'lgan voqeani bayon qildilar. Shu sabab bo'lib Abu Sufyon o'g'li Amrni Makkaga qaytardilar. Aning barobarida Sa'd ham salomat Madinaga keldi. Yana asir tushganlardan birovi kuyovlari Abul Os ibn Rabi edi. Payg'ambarimiz Makkada turgan choqlarda qizlari Zaynabni shul kishiga bergan edilar. Bundan boshqa ikki qizlari amakilari Abu Lahabning o'g'illariga tushgan edi. Payg'ambarimizga qilgan dushmanligi orqali bularni ajratib olishga majbur bo'ldilar. Buni ko'rgan Quraysh mushriklari Zaynabni ham taloq qilishni Abu Losga taklif qilgan bo'lsalar ham, Abu Los Alloh oti bilan qasam qilurman, rafiqam Zaynabdan hargiz ajralmasman. Quraysh xotin-qizlardan hech birini unga teng ko'rmasman, deb ularning so'zlarini qaytardilar. Zaynab Abu Losga fidya molini yuboray derarsa, aning yuborgudek hech narsasi yo'q edi. Nochor bo'lib, bo'yinga osar munchoqlarni fidya moli o'rniga Madinaga yubordilar. Bu narsani onasi Hazrati Hadicha qizlari kelin bo'lib tushgan tunida bo'yniga taqqan edi. Fidya moli uchun keltirilgan qizlarning bo'yin munchoqlarini ko'rib, Rasulullohning ko'ngillari og'ridi. Anda sahobalarga aytdilar: "Agar rozi bo'lsanglar, Zaynabning yuborgan bo'yin osmalarini unga qaytarib, aning asirini bo'shatursiz", dedilar. Barchalari rozilik berib, Abu Losdan fidya moli olinmay Makkaga qaytarildi. Lekin Rasululloh qizlari Zaynabni Madinaga qaytarishni unga shart qilib kishi qo'shdilar. Bir necha kundan keyin yuborilgan kishi Zaynabni salomat Madinaga keltirdi. So'ngra hijratning 8-yilida Makka fath bo'lishidan burunroq Abu Los iymon keltirib Madinaga keldi. Rasulullohning ruxsatlari bilan burungi nikoh buzilmasdan birga bo'ldilar. Yana asirlardan Suhayl ibn Amr degan kishi o'zi Quraysh raislaridan bo'lib, uning ustiga atoqli shoir ham arablardan chiqqan chechanlardan edi. Buning tilidan musulmonlarga ko'p aziyatlar yetmiş edi. Shuning uchun Hazrati Umar: "Yo Rasululloh, ruxsat qiling, Suhaylning oldingi ikki tishini sug'urib olayin. Bundan keyin arab majlislarda sizga qarshi she'r aytib so'z qilmoqdan ojiz qolsin", dedi. Anda payg'ambarimiz: "Ey Umar, insondagi Alloh yasagan a'zolarni buzgani bo'lmas. Agar u bu kungacha qarshi so'z qilgan bo'lsa, bir kun bo'lur kim islom yordamida yaxshi so'zlar qilib Alloh rizosini topkay", dedilar. Rasulullohning bu aytgan so'zlari vafotlaridan so'ngra deganlaridek to'g'ri chiqdi. Payg'ambarimizning vafotlarida qalblarga iymon, islom haqiqati bilan o'rnashmagan bir necha arab qabilalari murtad bo'ldilar. Uchoqda Makka xalqi ham yangi musulmonlardan edi. Bular ham murtad bo'lishga moyil bo'lishdi. Shu chaqda Suhayl turib, Allohga hamdu sano aytgandan keyin ko'pchilik xalq ichida o'tkir bir nutq so'zladi kim mazmuni bu yerda: "Ey odamlar, har kimsa Muhammad uchun islomga kirgan bo'lsa va Muhammadga ibodat qilgan ersa, aniq bilsinki, Muhammad vafot bo'ldi. Agar Allohga iymon keltirib ibodatni Allohga qilsa, ul Alloh tirikdir, ul hozir u nozirdir. Doimiy boqiydir. Alloh Qur'onda xabar bergan: Innaka mayyitun va innahum mayyitun. Ey Muhammad,
sen ham bir kun olursan, o'tgan payg'ambarlar ham o'lganlar. Yana Alloh aytdi: وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُولُ Muhammad, insondan chiqqan payg'ambardir. Bundan burun ham ko'p payg'ambarlar o'tgandirlar. أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ Muhammadning ajali yetib bo'lsa, yo dushmanlari tomonidan o'ldirilsa, bundan chiqib ilgarigi yo'linglarga qaytgaysizlarmi? Bu oyatlarni dalil keltirgandan so'ngra yana Suhayl aytdi: Xudo haqqi, men aniq bilurman. Bu islom dini yangi chiqqan quyosh yangliqdir. Soat sayin yuqoriga ko'tarilgay. Bir kun bo'lar kim bu quyosh butun olamni yoritgay. Bo'sh iymonlik bir necha kishilar so'ziga aldanmanglar. Allohga tavakkal qilinglar. Alloh haqqi, dini islom oyoq uzra doim turg'usidir. Alloh so'zi Qur'on albatta kamoliga yetkusidir. Bu dinga yordam berguvchilarga Alloh yordam berur. İçimizde en yakşımız Ebu Bekir Sıddık bu dinge baş buldu. Bundan biyan kundan kunge İslam dini yine de kotarılıp kuvvet topgay. Şunu bilinler kim, her kimse dinden kaytıp murtad bulsa tohtavsız onun başını kesip öldürgeyimiz dip sözünü tamam kıldı. İman İslam hakikati bilen ornaşmagan Payg'ambarimizning vafotlarini eshitib ko'ngillari qo'zg'alib turgan bir muncha odamlar buning so'zini anglashgandan keyin o'tga suv sepkandek bo'lib bosildilar. Bu mo'jizani ko'ringlar kim, 8 yil ilgari bu kishi Badr urushida asir tushgan edi. Hazrat Umar: "Ya Rasululloh, ruxsat qiling, buning oldi tishlarini sug'urib olay. Ikkinchi hech bir joyda sizga va musulmonlarga qarshi so'z ayta olmay qolsin." deganida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ey Umar, bir kun kelur kim bu kishi islom dini haqida ko'p foydali so'zlar qilgay" degan edilar. 8 yildan so'ng yuqoridagi nutqi bilan bu mo'jizani isbot qildi. Yana o'z so'zimizga qaytaylik. Mukriz ibn Haws degan kishi yuqoridagi vazni so'zlaguvchi Suhayl ibn Amrga fidya moli bermak bo'lib Madinaga keldi. Uni asir tutib saqlagan kishi bilan bu haqda so'zlashib kelishdi. Keluvchi kishini asir o'rnida tutqin olib, Suhaylni bo'shatdilar. So'ngra o'zi borib, Makkadan keltirgan fidya molini topshirgandan keyin har ikkovi birga Makkaga qaytdilar. Yana Valid ibn Valid. Bu kishi ham asir tushganlardan edi. Ikki qarindoshi, birisi Xolid, ikkinchisi Hisham fidya mollarini berib buni qutqardilar. Bu kishi Makka shahriga kelgandan so'ngra darhol iymon keltirdi. Unga aytdilar: "Fidya molini bermasdan burunroq iymon keltirgan bo'lsang, moling o'zingga qolgan bo'lar edi." Anda ular aytdi: "Molini qizg'anib, moli uchun iymon keltirdi demasinlar," dedi. So'ngra Madinaga hijrat qilmoqchi bo'lgan edi, qarindoshlari to'sib qaytardilar. Yana Vahb ibn Umayr. Bu ham Badr asirlaridan edi. Buning otasi Umayr Quraysh shaytonlaridan bo'lib, Rasululloh Makkada turgan chog'larda bundan ko'p kulfatlar ko'rgan edilar. Bir kuni Quraysh raislaridan Safvon ibn Umayr bilan o'ltirishib, Badr urushida o'lganlarni eslashib yig'lashdilar. Shu arada Umayr: "Hozir bo'ynimda bir muncha qarz bordir. Buni to'lab, qarzdan qutulay desam, qo'limda molim yo'qdir. Agar o'zim o'lib ketsam, bola chaqalarim chog'ay bo'lib, xoruzor bo'lg'aylarmi deb qo'rqinchim bor. Agar shul ishlarim bo'lmasa, Alloh haqqi, Madinaga borib Muhammadni o'ldirar edim. O'g'lim ular qo'lida asirdir. Shuni bahona qilib boraver edim," dedi. Bu so'z Safvonning tilagi bo'lganligidan unga ko'p xush keldi. Anda Safvon aytdi: "Agar shunda qilur bo'lsang, qarzingni o'z bo'ynimga olurman. Bola chaqalaringni o'z ayol va oilamga qo'shurman." Umayr: "Agar sen shunda qilur bo'lsang,
men ham shu so'zimdan qaytmasman, dedi. Har ikkovlari qattiq va'da qilishdilar. Bu sirni hech kimga aytmasga qasam ichdilar. So'ngra Umayr shu ish qastida qilichini qayirib, zahar bilan sug'ordi. Shu bilan yo'lga tushib, to'g'ri Madinaga keldi. Shu chog'da Hazrat Umar bir necha sahobalar bilan Badr urushida o'tgan ishlardan so'zlashib o'tirishgan edi. Qarasalar, qilich taqingan bir kishi masjid oldiga kelib tuyasini cho'ktirdi. Hazrat Umar darhol uni tanib aytdilar ki, bu xudo dushmani Umayrga o'xshaydi. Buning kelishi yaxshilik emasdir. Bir yomonlik niyati bilan kelgay, deb darhol Rasulullohga xabar berdi. Rasulullah uni keltirmoqqa buyurdilar. Hazrat Umar qilichini bir qo'lida, yana bir qo'li bilan uning yoqasidan tutib, oldi orqasidan ansor sahobalar o'ragan holda olib keldilar. Rasulullah qarasalar, Hazrat Umar qilichining bog'i bilan bo'ynidan bog'ib ushlab turibdir. "Ey Umar, uni bo'sh qo'y, yaqinroq kelsin," dedilar. O'sha ondan so'ngra payg'ambarimiz oldilariga kelib, arab odaticha "An'imul sabohan," dedi. Bu so'z islom dini kelmasdan ilgarigi arablar salomi edi. Ertangiz yumshoq bo'lsin, demakdir. Anda Rasululloh, buning o'rniga undan yaxshiroq salomni Alloh taolo bizga berdi. Jannat ahli shu ila o'zaro salomlashganlar. "Ey Umayr, nima uchun kelding?" deb so'radilar. Anda u aytdi: "O'g'lim vaqt Badr urushida asir tushmuş edi. Bu to'g'rida sizlar bilan kelishgani keldim. Unga biror yaxshilik qilg'aysizmi?" dedi. Rasululloh aytdilar: "Andoq bo'lsa, qilich taqib kelishing qandaydir?" U aytdi: "Qilichni Alloh quritsin. Ul bizga o'tgan urushda nima asqotdi? O'z odatimcha taqinmish edim." Yana Rasululloh so'radilar: "To'g'ri aytgil, to'g'ri so'zlagil. Qaysi ish qastida kelmish eding?" Ul: "Aytmish ishimdan o'zgani o'ylaganim yo'qdir," dedi. Anda Rasululloh aytdilar: "So'zing yolg'ondir. Balki ish bundoqdir. Bir kuni sen Ka'ba oldida Safvon bilan birga o'ltirding. Badr urushida o'ldirilib, quduqqa tashlangan kishilarni eslashib yig'lashdinglar. Anda sen, ustimdagi qarzim bo'lmasa, mendan keyin oilalarim och qolishidan qo'rqmasam edi, Madinaga borib Muhammadni o'ldirib kelur edim," deding. Safvon sendan bu so'zni anglashi bilan, "Agar bundoq qilur bo'lsang, qarzing bo'ynimga, bola chaqang nafaqasi o'lgunimcha ustimda bo'lsin," dedi. "Endi sen meni o'ldirgani qasd qilib kelgandursan. Alloh meni bu ishdan asrab, buni bildirgay," dedilar. Bu so'zni anglashi bilan Umayrning ko'ngli ochildi. "Aniq bildim, Allohning payg'ambari ekansan," deb darhol iymon keltirdi. "Sening aytgan so'zlaringga ilgari inonmas edim. Sen keltirgan ko'p xayrlarni yolg'on deb bilur edim. Endi guvohlik berurman. Sen Allohning haq payg'ambari ekansan. Bu ishni Safvon ikkovimizdan o'zga hech kim bilmagan edi. Va buni bildirmasga ont ichgan edik. Aniq bildim, bu ishni senga Alloh bildirmishdir. Yo'q ersa, buni o'zligidan boshqa kim bila olur edi." Buni ko'rib Rasululloh boshliq hamma sahobalar suyunishdilar. Payg'ambarimiz islom dinining asoslarini unga o'rgatishni buyurdilar. Qur'ondan bir necha surani o'qib, yod oldi. Musulmonlar qo'liga asir tushgan o'g'li Vahbni ozod qildilar. So'ngra Umayr: "Yo Rasululloh, men islom nurini o'chirmak uchun ko'p kurashdim. Bu dindagi kishilarga qattiq qarshilik ko'rsatib, ularning ko'ngillarini ko'p og'ritdim. Agar ruxsat qilsangiz, Makkaga borib xalqni dinga da'vat qilayin. Allohdan umid shuldirki, ular ham bu yo'lni qabul qilganlar. Agar qabul qilmasalar, ilgari haq dinga qarshilik qilib, mo'minlarga to'la azor bergan edim. Endi uning o'rniga bularga qarshi turib azor bermakni o'zimga lozim ko'rdim," deb izn so'radi. Rasululloh ham unga izn berdilar. So'ngra Umayr o'g'li Vahbni birga olib Makkaga qaytdi. Kelgandan keyin musulmonligini barchaga ochiq bildirdi.
o'g'li vaqt bo'lsa, otasi qo'lida iymon keltirdi. Butun oilalari bilan islom dinini qabul qildilar. Yana Abu Aziz ibn Umayr Badr urushida qo'lga tushgan asirlardan edi. Bu bo'lsa, ulug' sahobalardan Mus'ab ibn Umayrning bir tug'ishgan qarindoshidir. Sahobalardan birovlari buni asir olmish edi. Mus'ab ibn Umayr unga aytdi: "Sen bu asiringni zinhor bo'sh tutmagil. Yana qochib qutulmasin. Buni suygan mol dunyolik boy onasi bordir. Fidya uchun har qancha mol so'rasanglar, uni bermakka qudrati yetar." Buning so'zini anglab, "Ey og'a, qarindoshlikning haqqi shunday bo'lurmi?" dedi. Og'asi degandek, onasi 4000 tanga pul yuborib, o'g'lini asirlikdan qutqazib oldi. Yana payg'ambarimizning amakilari Abbos ibn Abdul Muttalib ham Badrda asir tushganlardan edi. Qo'l bog'ovi qattiq bog'langanligidan kechasi ingrab yota olmadi. Buning tovushidan Rasulullohning rahmlari kelib, u kecha uxlamadilar. Sahobalardan birovlari: "Yo Rasululloh, na uchun uyqingiz bu kecha qochib tur?" deganida ul zot: "Abbosning ingrashini eshitmadingmi? U mening uyqumni qochirdi," dedilar. Buni anglagan mo'minlardan bir kishi tura yugurib, Abbosning bo'g'ovini bo'shatdi. Shu qatorda barcha asirlarning ham bo'g'ovlarini bo'shatdilar. So'ngra payg'ambarimiz undan ikki kishi uchun fidya molib berishni talab qildilar. Birinchi o'zi uchun, ikkinchisi og'asi Abu Tolib o'g'li Uqayl uchun edi. Banda Abbos aytdi: "Fidya molini bizdan nechuk olg'aysiz? Biz bu urushga o'z ixtiyorimizcha kelmadik. Ko'pchilik xalq bizni chiqmoqqa majbur qildilar." Anda Rasululloh aytdilar: "Shariat har ishning zohiriga qaraydi. Ko'rinishida bizga qarshi turib, dushman safida bo'lding. Shuning uchun fidya moli bermasga chorang yo'qdir." Undan ikki kishilik mol oldilar. Fidya mollarini to'lab tugatgandan so'ngra Abbos payg'ambarimizga: "Quraysh eli ichida meni eng faqir qilib qo'yding. Burun boy bo'lsam ham endi butun umr ichi kambag'allikda qoldim," dedi. Rasululloh aytdilar: "Qaydin kambag'al bo'lursan, xotining Ummu Fazilga topshirib kelgan moling esingdan chiqdimi? Uyingdan chiqar chog'da bu safarda men o'lib ketsam ham umr bo'yi senga yetarlik mol qoldirdim demadingmi?" Anda Abbos aytdi: "Aniq bilurman va ham bilgan edim. Sen Allohning chin payg'ambari dursan. Yo'q ersa qaydin bilding? Xotinim Ummu Fazildan boshqa hech bir jonga bildirmagan edim," dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ota bir tuqqan qarindoshlari o'z amakilari Abbos haqida shunday adolat ila ish ko'rdilar. Ichi tashi bilan dushmanchilik qilgan boshqa g'animlardan bu ishda uning hech qandoq farqi bo'lmadi. Yo'q ersa Quraysh tomonidan ko'rsatilgan majburiyat orqali kelgani payg'ambarimizga ma'lum edi. Lekin Qur'oni Karimning xalqaro tenglik tekizlik haqida ko'rsatgan yo'li, mo'minlarga uning o'rgatgan adabi shudur. Alloh taolo Qur'onda aytdi: "Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين." Ma'nosi: "Ey mu'minlar, har ishda adolatlik bo'linglar. Guvohliklaringiz xolis Alloh uchun bo'lsin. O'zlaringizga yoki ota-onalaringizga yo qavmu qarindoshlaringizga ziyon yetkudek bo'lsa ham adolat yo'lidan chiqmanglar," demakdir. Rasululloh asirlar ichidagi kambag'allardan fidya mol olmayin alarni ozod qildilar. Shular ichida Quraysh shoirlardan Abu Azza degan bir kishi bor edi. Bu bo'lsa, hijratdan ilgari Makkada Rasulullohga ko'p ozorlar yetkizgan edi. Badr urushida bandi bo'lib, bu ham qo'lga tushdi. Rasululloh oldilariga kelib: "Ey Muhammad, yaxshi bilursan, bola chaqalarim ko'p, faqir kishidirman. Mendan mol olmay ozod qilishingni so'rayman," dedi.
Anda Rasulullohning unga rahmlari keldi. Qilgan gunohlardan o'tib, uni bir pul chiqimsiz ozod qildilar-da, lekin shu shart bilan kim bizni yomonlab xalq ichida she'rlar aytmagaysan. Bizlarga qarshi so'qish uchun chiqqan qo'shinga qo'shilib kelmagaysan, dedilar. Ul ham bu shartlarni til uchida qabul qilgan bo'lib, boshini qutqazib ketdi. Makkaga borganida Muhammaddin qandoq qutulib kelding deb so'raguvchi kishilarga u uni tilim bilan sehrlab aldab keldim deb maqtanur edi. Hatto qilgan ahdini buzib, musulmonlar haqida burungidan ham buzuqroq she'rlar aytgani turdi. Shu bilan ham to'xtamay, Uhud urushida qatnashgan Quraysh askarlariga qo'shilib yana keldi. Lekin bu kelishida uni ajal haydab kelgan edi. Qo'lga tushgandan so'ngra o'ziga loyiq jazosini berdilar. Rasululloh 40 yoshga to'lganlarda payg'ambarlik vahiy kelgan edi. 30 pora Qur'on 23 yilda Tangri taolo tomonidan tushib tamom bo'ldi. Shu muddat ichida 74 qatim g'azovat qildilar. Shu g'azovatlarning 27-tasida o'zlari bosh bo'lib chiqdilar. Qolganlarda bo'lsa askar boshi buyurdilar. Rasulullohning barcha qilgan g'azovatlari Alloh amri bilan Xudo yo'lida qilinmish edi. Shuning uchun barcha qilgan g'azovatlari eng ulug' darajalikdir. Ayniqsa Badr g'azovati agar ruhoniy diniy tarafdan boqilur yersa, oliy shon sharafga egadir. Bu qutlug' g'azovat haqida Alloh taolo Qur'onda shu oyatni indirdi. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ Yani, ey mu'minlar, Alloh taolo Badr urushida sizlarga yordam berdi. Yo'q ersa, sizlar har to'g'rida kuchsiz edinglar. Chunki askar soni dushmanlarnikidan 3 marotaba oz edi. Ularning urushga yaramlik 100 ortiq yugurik otlari, yaroq jabduqlari komil bo'la turib, yana yengildilar. Yo'q esa, mo'minlarda barisi bo'lib, qari yosh aralash 313 kishi, ikkitagina otlari bor edi. Yana Qur'onda aytdi. Wa man nasru illa min indillah. Ya'ni nusrat yolg'iz Allohdangina bo'lur. Har bir musulmon o'z ko'nglida shunday ishonchni chinlik bilan o'rnatmog'i kerak. Bundan so'ngra butun qurol-yarog'larni dushmanlarga qarshi qo'yib, urush asbob-uskunalarini 100% tayyorlash lozimdir. Bundan keyin tavakkalni Allohga qilishdir. Allohning amri, payg'ambarimizning ko'rsatgan yo'llari ummatlariga shuldir. Chunki bu hayot dunyosi sabab olamida turli ishlar bo'lsa, turli sabablarga bog'lanmishdir. Hech bir ish sababsiz vujudga kelishi mumkin emasdir. Agar shu olam ichida turib, sababsiz bir ish paydo bo'lur ersa, u payg'ambar mo'jizasi yoki avliyo karomatidir. Bular bo'lsa, sabab olamining tashqarisida qudrat ishlaridir. Alloh musulmonlarni diniy tomondan qadarga iymon keltirib, butun sharoitlari bilan asbob ushlashga buyuradir. Kim bo'lsa bo'lsin, agar bu ishning sabablarini butunlay to'liqlab unga kirishar ekan, albatta Alloh taolo shu ishni vujudga chiqargusidir. Yer ustida, havo ostida yashaydurgan barcha insonlar uzra qo'yilgan ilohiy qonun shuldir. Bu qonunga bo'ysunmaganlarni boshqalar qurol kuchi bilan kelib, oyoq ostilariga toptab, bo'yinlarini sindirganlar. Yana o'z so'zimizga kelaylik. Bu Badr g'azovati inson olamda qandoq shon-sharafga ega bo'lsa, farishtalar ichida undan ham darajasi ortiqdir. Bir kuni Rasululloh qoshlariga Jabroil alayhissalom kelib so'radi kim? Ey Muhammad, Badr g'azovatida qatnashgan mo'minlarning sizlarning oldilaringizda qadr-qimmatlari qanchalikdir? Anda Rasululloh aytdilar. Ularni biz boshqalardan har to'g'rida ortiqroq ko'ramiz. Eng yuqori darajalik, sharofatlik musulmonlardan deb hisoblaymiz. Jabroil alayhissalom, ularning hurmatlari bizlarda ham shundaydir. Badr kuni hozir bo'lgan farishtalarning boshqalardan martabasi ortiqroq, dedi.
Shuning uchun o'tgan ulamolardan Badrda hozir bo'lgan sahobalar haqida ularni bayon qilib kitob yozguvchilar bordir. Mashhur hadis kitoblarida ham ularning muborak ismlari yozilmishdir. Bu ismi shariflarni davo topolmagan bemorlar ustiga o'qiganlar, andin shifo topganlar. Mushkullar osonligi, duo ijobati uchun vasila qilib o'qiguvchi odamlar ixlos e'tiqodiga qarab bundan bahra olmishlardir. Shunga ko'ra biz ham bu kitobimizda Badr g'oziylarining qutlug' nomlarini yozib, keyingi mu'minlar uchun yodgor qilmoqni lozim ko'rdik. Ularning xosiyatlaridan umid qilamanki, Alloh taolo bu kitobni dunyo boricha barcha ofatlardan o'z omonida asrag'ay va yana bu kitobni o'qiguvchi musulmonlarni bahramand qilgay. Amin. Hadis olimlardan Ibn Sayyidin Nos degan bir ulug' zot Uyuni Asar otliq kitobida Badr g'ozilarini 360 ga yetkazib yozmishdir. Ehtiyot yuzasidan biz ham shuni ixtiyor qildik. Ularga qilgan muhabbatimizdan boshqa bu ishga hech bois topmadik. Chunki payg'ambarimiz aytdilar: "Har kishi suygani bilan birga bo'lur. Bu dunyoda suygan bo'lsa, u dunyoda ham shu bilan birga bo'lur" demakdir. Allohdan umidim shuldirkim, shu muhabbatim bilan Rasulullohning diydorlarga musharraf bo'lganman. Endi ul 360 erlarning boshlig'i, Alloh saylagan sardori, odam naslining sayyidi Rasululloh Abdulloh o'g'li Muhammaddur sallallohu alayhi va sallam. Badr g'ozilarining ismi shariflari kitob so'ngida ilova qilib berildi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ning xotinlari Ruqiya payg'ambarimizning qizlari edi. Shu g'azovat kunlarida kasali og'irlashdi. Shuning uchun Hazrat Usmon bu g'azovatga bora olmay qoldilar. Mana shu otlari yozilgan erlar Rasululloh boshchiligida Alloh yordamida o'zlariga 3 barobar ko'p bo'lgan kuchlarni yengib chiqdilar. Bu g'azovatdagi g'alibiyat orqali musulmonlar ruhi ko'tarildi. Islom nuri kufr qorong'uligini yoritdi. Islom dini butun dunyoga ulug' o'zgarishlar solmoqqa shu g'alibiyat orqali yo'l ochdi. Rasulullohning atoqlari, musulmonlarning haybatlari tamom Arabistonni qopladi. Madina shahrida va atrofda poylab turgan dushmanlarga qo'rqinch tushib, ko'plari dinga kirdilar. Munofiqlar Abdulloh ibn Ubay va uning tilakdoshlari til uchida bo'lsa ham iymon keltirishga majbur bo'ldilar. Bu urushda musulmonlardan barisi bo'lib 14 kishi shahid bo'ldi. 6 kishi muhojirlardan, 8 kishi ansorlardan edi. Alloh ulardan, ular Allohdan rozidir. Bu Badr g'azovati bo'lsa, hijratdan 18 oy o'tganda Ramazon oyining 3-chi kunida boshlangan edi. Yana shu oyning 17-sida musulmonlarning g'alaba qozonishi bilan tamomlangan edi. Islom ahli uzra birinchi marotaba bo'lgan bu ulug' ne'matni har yili shu oy, shu kunlar kelganda eslarga olib qo'yishlari lozimdir.